Donlar sifir olgan o'quvchilarimiz birin-ketin rasm tushishga istarga kelyaptilar. Lekin menga bitta narsa qiziq narsa bor. Keyingi pokoleniya, keyingi avlodlarga, keyingi o'quvchilarga bular o'zining maslahati bo'lishi kerak deb o'ylayman. Misol uchun men aniq savol bermoqchiman. Nima deb o'ylaysiz? Sifir tayyorgarlik davomida 3-4 ta narsaga e'tibor berish kerak, to'g'ri, lekin bitta narsa siz uchun, aynan siz uchun bitta narsa ko'proq nimaga e'tibor bersin? Balkim lug'atgadir, balkim vaqtgadir, balkim nimagadir. O'shani so'rab ko'ramiz. Hop. Sizdan o'sha Behruz nimaga e'tibor berishni ko'rsatadi? Birinchi o'rinda ko'proq vaqtini ajratish kerak, dars qilishga. Okay. Maslahat berayim bular. Ko'proq vaqt. Sizdan-chi? Azizbek birinchi o'rinda writingga e'tibor berish kerak. Chunki writing eng asosiy qismlaridan biri deb o'ylayman. Okay. Listening, reading ham eng asosiylaridan. Okay. Salohiddin, siz nima degan bo'lasiz? Ko'proq vaqtni darslarga egallashga ajratish kerak, keyin grammatikani yaxshiroq kuchaytirish kerak. Okay. Ana ko'rdingiz, guvohi bo'ldingiz. Sertifikat olgan o'quvchilar maslahati. Bu to'g'ri tushunasiz, bu boshdan o'tgan, bular o'sha qancha prosesdan o'tgan o'zini dilidagi gaplar aytyapti. Shu xatolarni qilmasligimiz kerak. Ofaring. Good luck guys.